Endi obyom qancha katta bo'lgani sari hisob kitob shuncha arzonroq bo'ladi. Saunaga, hammomga, har qanday issiqqa, sovuqqa chidaydi. Chunki biz o'zimiz eng baland gradusda qizdiramiz. Keyin bu tomonda 3D variant bo'lgan, bitta yaqindan ko'rsatib qo'yamiz. Ko'z bilan uncha ko'rmayotgan, lekin kamerada juda yaxshi ko'rinadi. Endi bu ham bir ideya. Cheksizlik bu. Cheksizlik, ha? Cheksizlik. 3D biz bilan kvadrat kelishadi. Kelishilgan pulni beradi. Biz ishni boshlaymiz. Uydagasidan ortiqcha narsa so'ramaymiz. 600 kvadratli obyektga akalarimiz Natasha Fatolova ishlarini bitkazib berishibdi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijonda Buloqbosh tumaniga yetib kelganmiz. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu yerda basen, basendan tashqari har bir xonalariga, hattoki saunani ishlariga ham Natasha Fatolova ishlarini bitkazib berishgan. Natasha Fatolova qanaqa joylarga qilsa bo'ladi degan savollar juda ham ko'p edi. Bugungi videomiz davomida sizlarga usta Ahriddin akadan to'liq ma'lumot olib o'tamiz. Ya'ni mana shu holat egasiga 1 kvadratni necha puldan tushdi va qayerlargacha borib xizmat ko'rsatishadi. Shaqida to'liq ma'lumot olishingizlar mumkin. Shuning uchun videomizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Ahriddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qachon bitkazib berdinglar bu joyni? Bu yer obshiy, shu obyom 2 haftada bitdi. Mana yerda o'zi 4 kunda tortib tugatdi. Bu yerda o'zini? Ha, bu yerda o'zini qolgan obyomlarni hisobiga 2 haftaga cho'zilib ketdi bu yerda obyom. Qancha bo'ldi bu yerda bitkazib ketganingizga? 1 oy bo'ldi. Ha, 1 oy oldin bitkazib bergansiz. 1 oy oldin bu yerda tugatib ketganmiz. Endi mana shunaqa rasmlarda endi joy egasi o'zi tanlaganda, to'g'rimi? Basen bo'lganligi uchun. Joy egasi bizni chaqiradi, holatni ko'rsatadi, uyiga, xonalariga, obyomga qarab turib biz o'zimiz rasmlarni, gullarni, ranglarni tavsiya qilamiz. Masalan uchun spanliga bo'lsa oddiy boshqacha rasm. Spanliga alohida, mehmonxonaga alohida, xonamda etiklarga alohida. Absolutely hamma xohlagan rasmni tushib berishlar mumkin. Ha, qanaqa formatda bo'lgan? Faqat kachasi yaxshi bo'lsa, kachasi yaxshi bo'lgan. O'zingizga misol yoqqan rasmlar tanlashingiz mumkin. Sizlarda endi har xil variantlar bor, to'g'rimi? Bizda variantlar ko'p, 200 tadan oshiq gullar bor. Keyin aka, misol internetda ko'rganingizda, misol Natasha Fatolova haqida videolar ko'p. Hamma har xil narx aytadi. Bu nimaga qarab o'zgaradi? Qalin yuqaliga ham bog'liqmi narxi? Yo'q, endi asosan bu qilinadigan ish jarayoniga bog'liq. Keyin endi hammani o'zini va hisob kitob bo'ladi, ashinga qarab narxlar aytiladi. Keyin rasmlik qimmatroq bo'ladi, mana shunaqa? Rasmliklarimiz 1 kvadrati 120 ming so'mdan bular qimmatroq bo'ladi. Gulsizlarimiz 60 ming so'm, 70 ming so'mdan hisoblanadi. 60 ming so'mdan boshlanar ekan, gulsiz oddiy bez nechiga bo'ladigan bo'lsa, 60 ming so'm bo'ladi. Endi mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, 120 ming so'm. Bir obyom metri. Kattaroq bo'lsa, kelishtirib berasiz yana-mi? Endi obyom qancha katta bo'lgani sari hisob kitob shuncha arzonroq bo'ladi. Qarang, bundan oldin misol kelganimizda gaplashdik-ku, Natasha Fatolova nimaga trendga kirib ketganini. Sababi joy degan summan bezota bo'lmaydi. Sizlar komplekt kelib bitkazib ketasizlar. Usta haqqi hamma yo'chida, to'g'rimi? Eng muhimi uyda egasiga, obyom egasiga qulay tushadigan taraflari ortiqcha narsa qidirib yurmaydi. Biz bilan kvadratni kelishadi, kelishilgan pulni beradi, biz ishni boshlaymiz, uyda egasidan ortiqcha narsa so'ramaymiz. Bu patologimizga ketadigan hamma zabchasi, o'ziga ketadigan narsa, mahsulotlari o'zimizda bo'ladi. Hammasini olib chiqib, o'rnatib beramiz. Salomiyatda devoldan devolga tortgansizlar-ku. Xolosa chekkaga nimadir qilib bersa, o'ziga ham tortib beraverasizlar. Misol uchun gulli variant bo'lsa gulga tortib beraverasizlar, to'g'rimi? Gulli variant bo'lsa gulli, endi joyni holatiga qarab turib moslab beraveramiz. Lekin devoldan devorga tortsa juda arzon tushar ekan-a, joy egasiga. Imkon qadar uyda egasi kamroq sot bo'lsin, tezroq bitsin deydigan bo'lsa devoldan devorga yoki navodan navoga tortib qo'ysak ham chiroyli chiqadi. Zo'r mana. Qaranglar, bu yer mana sekin ketaveramiz. Basen endi bilasizlar, doim namgarchilik bo'ladi. Namgarchilik o'zini holatini yo'qotmaydimi umuman? Yo'q. Namgarchilik issiqda o'zini holatini yo'qotmaydi. Chidamli bo'lgan. Keyin bu tomonda 3D variant bo'lgan, bitta yaqindan ko'rsatib qo'yamiz. Ko'z bilan uncha ko'rmayotgan, lekin kamerada juda yaxshi ko'rinadi. Endi bu ham bir ideya. Cheksizlik bu. Cheksizlik, ha? Cheksizlik, 3D formatda cheksizlik. Qaranglar. Endi bu tomonda sauna bor. Sauna bilasizlar juda issiq bo'ladi. Issiqqa chidamlimi deganlarga, aka o'zi umuman saunani o'ziga bo'laveradi absolutni. Saunaga, hammomga, har qanday issiqqa, sovuqqa chidaydi. Chunki biz o'zimiz eng baland gradusda qizdiramiz. Ha, to'g'ri, qizdirishlar ham juda issiq bo'ladi. Bizdaqa biroq qizmaydi, xona ham, uy ham biznikidaqa qizmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Endi mabodo aka, qaysidir chekasi, endi xudo ko'rsatmasa nimadir sayib qo'yib, bunaqa bo'ldi, to'g'rilasa bo'ladimi, bo'lmaydimi? To'g'rilasa bo'ladi, sayilgan joyiga sirozni skotch urib qo'yish kerak. Oddiy o'zimiz skotchni kattasidan urib qo'yib, azizot bizga telefon qilsa, borib to'g'rilab bersin. Borib to'g'rilab, chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasin. Xizmatingizlar vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Xohlagan dizaynni qilib berasizlar. Endi misol o'tgan safar akalarimiz video qilganmiz. Chiqishgan ham, misol uchun Rossiyada bo'ladi o'zi.
sizlarga u tomondan pul tashib beradi, sizlar bu tomondan qilib kelishlar kerak bo'ladi. Shunaqa xizmatlar ham bor. Ha, musofirlarga shu tarafi plus bo'ladi. Ular u yerdan turib shu biz bilan gullarni tanlaydi, narxini kelishadi, plastikdan bizga avans turib beradi. Biz ishni tugatib, videolar qilib turib, akani o'ziga tashlab beramiz, qolgan pulni ham. Ash videoni ko'rib, u yoqqandan keyin kartamizga surib beraveramiz. So, kelib yurish shart emas. Sizlarda o'zlar turib. Yo'q, yo'q. Telefon orqaliyini bog'lansa bo'ldi. Mana shunaqa endi razvivalka xonasini ko'rsatamiz. Videomizga yakuniga yetamiz azizlar. Narxlar chotki 60 ming so'mdan 1 kvadrat boshlanib, eng qimmati necha pulga davom etadi? 120 ming so'm. Bunaqa katta obyomlarga o'z ikkita narximiz bor. Gulsizlarimiz 70 ming so'm, katta obyomimiz 60 ming so'm. Gulliklarimiz 130 ming so'm, katta obyomlarga 120 ming so'mdan bo'ladi. Mana shunaqa endi razvivalka xonasiga ketdik. Qaranglar aka, mana razvivalka xonasini ham devordan devorga, ya'ni mana shu yerga tortib berishgan. Aka, mana shu chekadan krizaslar-u bu chiqib ketishi osilib anaqa bo'lib qolishi mumkin emas, mi? Yo'q, chiqib ketmaydi o'zi. Biz solgan yerdan qaytib chiqmaydi. Biz o'zimiz ham chiqarmoqchi bo'lsak, buni samaraliz bilan zo'rg'a chiqaramiz. Ana Natasha Matalovga haqida bitta video ko'rib qoldim-da. Ular tepadan suv toshgan, Natasha Matalov toki pastgacha tushib qolganda, keyin uni kelib yana to'g'rilab ketishgan. Bo'ladi, bu manaqa kaso qo'yilgan yerdan suvni chiqarib yuboradi. Bu o'zimizda ham bo'lgan, xortimda masjid tahoratxonasiga qilganmiz, yomg'ir yoqqan. Suv to'lib qolgan. Natijada nima shergacha osilib qolgan. Kasodan chiqarib yuborganmiz. Keyin yana to'g'rilab qo'yib qo'ysa bo'ladi. Qushkada qizdirsa ham o'zini holatiga kelib qolaveradi. Ortiqcha osilib turmaydi. Shunaqa endi Natasha Patoloyda qulaylik tomonlari juda ko'p. Endi ko'pchilik buni yonib ketadi deydi-ku. Hamma narsa yonadi menimcha o'zi. Endi yaqaman desa mashina ham yonadi, dekor desa gardon ham yonadi. Buni odamlarga qulay tarafi birinchidan narsa qidirmaydi, ikkinchidan vaqtidan yutadi. Chiroyli. I chiroyli. Aytgan dizaynerida, mana aytgan figurasida moslab bera olamiz. Mana shu qizlar, sizlarga telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Hozircha vodiy bo'lib, keyinchalik vohlarga qilsak, keyin O'zbekiston bo'lib qilamiz. Hozircha vodiy bo'lib. Xohlasa aloqaga chiqishlar mumkin.